minsk shahrida kiyevdagi aksal hukumat namoyishlari payti halok bo'lgan belarus fuqarosini dafn etish marosimida marhumning qarindoshlari va do'stlari qatnashdi yigirma besh yoshli mixail jiznevskiy yigirma ikkinchi yanvar kuni kiyev maydonida o'q qator quroldan yaralanib halok bo'lgan edi shu paytgacha ukrainadagi to'qnashuvlarda to'rt odamning halok bo'lgani tasdig'ini topgan pokistonlik shifokorlar mamlakat shimoli g'arbidagi peshavor shahrida o'z hamkasblarining o'ldirib o'g'irlab ketilayotganiga qarshi norozilik bildirdilar norozilar hukumatdan shifokorlar xavfsizligini kuchliroq ta'minlashni talab etdilar ularga ko'ra so'nggi oylarda o'nlab shifokorlar mazkur hududda mahalliy qurollilar va islomiy guruhlar tarafidan o'g'irlab ketilgan va o'ldirilgan gruziyada yuzga yaqin maktab xodimi va o'qituvchilar mamlakat ta'lim vazirligi binosi qarshisida yig'ilib oyliklari berilishini talab etdilar o'qituvchilar bir necha oydan buyon maoshlarini ololmayotganliklari haqida shikoyat qildilar gruziya ta'lim vaziri tamar sanikidze namoyishchilar bilan uchrashib oyliklari davlat byudjeti hisobidan berilishini va'da qildi qozog'iston poytaxti ostonadagi milliy agrar universitetida ikki yuz talaba prezident nursulton nazarboyevning yaqinda qilgan ma'ruzasiga bag'ishlab sahnalashtirilgan spektaklda qatnashdi so'nggi yillarda qozog'iston oliygohlarida mamlakatni qariyb yigirma besh yildan buyon idora etib kelayotgan prezident nazarboyevni ulug'lovchi tadbirlar o'tkazilishi an'anaga aylanayotgani aytiladi